bismillah vassalotu vassallam ala va bad buni hukmi bidat bu ya'ni ramazondan oldin luqmei halolni yeb turib kiramiz deb u luqme halolni ribodan topilgan pul bilan olib yeb turib agar kiriladigan bo'lsa u baliq bilan qo'y go'shtini farqi bo'lmaydi baliq bilan tovuqni farqi bo'lmaydi o'zi aslida buni luqme halol deb aytilinganligini bizni xalqimizda bor bo'lgan narsa o'zi aslida baliq bilan tovuqni farqi yo'q egan bismillah deb so'yilgan bo'lsa tovuq albatta uni hech qanday farqi yo'q faqatgina o'sha baliqni o'ligi ham halol bo'lgandan keyin luqmi halol deb aytilingan shu bo'lsa kerak o'shandan xalqda shu narsa urf bo'lib qolgan bu tushuncha bidat tushuncha bu noto'g'ri tushuncha bu ro'zadan oldin o'zi poklanish deganda ro'zadan oldin poklanishni men haqiqiy poklanishni aytaymi nimaligini ro'zadan oldin haqiqiy poklanishlik bu tavba bo'ladi yani rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar ramazon ramazonni o'rtasidagi gunohlarga kaforat ramazon ramazonni o'rtasidagi gunohlarga kaforat lekin sharti gunoh kabiralardan tiyilgan bo'lishi kerak deganlar demak ramazon ramazon kafolat mana shu o'ttiz kun ro'zani tuting bir yilki gunoh qolmaydi lekin sharti gunoh kabiradan tiyilgan bo'lishi kerak gunoh kabiradan kim tiyilgan kim g'iybat qilmaydi qancha odam o'g'irlik qiladi birovni haqini yeydi ribo yeydi birovni molini yeydi odamlar musulmon odamlarni uh, nafsoniyatiga tegadi va hokazo uh, zino qilganlar bor aroq ichganlar bor lekin hammasi yuviladi qachon haqiqiy sodiq tavba bilan tavba qilsa mana bu poklanish degani haqiqiy poklanishlik tavbatu sodiqa bo'ladi haqiqiy tavba qilishlik bo'ladi tavbatan nasuha hech qaytmaydigan tavba bo'ladi pushaymon yeb endi qilmayman deb alloh taologa ahd berib va'da berib tavba qilib kirsa mana bu poklanishlik bo'ladi u baliq yeb qo'yishni o'zi bilan qalbi qorayib ketishi ham mumkin luqmay halol yedim deb hech narsa xayoliga ham o'tmasdan halol degan narsa va yana bir noto'g'ri tushunchalar ramazon oyida tuxum yeb bo'lmaydi yana uni yeb bo'lmaydi buni yeb bo'lmaydi degan odamlarda bir tushuncha bor bu ham noto'g'ri tushuncha nima yesangiz toibotlarda yeng faqatgina alloh ruxsat bergan paytda yeyishlik kerak bo'ladi va yana ramazon oyida ba'zilar kechasi ayoliga qo'shilib bo'lmaydi degan ya'ni u qo'shilishlik mumkinligi alloh taolo qur'onda <imkünlüğü> demak mana shu oyatdan chiqyaptiki kechasida ayollaringga to subh kirguncha xohlasalaring ya'ni ayollarga qo'shilish bo'lsa mumkin yeyglar ichinglar to subh bo'lguncha yeyglar ichinglar to subh bo'lguncha demak bu tushunchalar ya'ni ramazonda ayoliga qo'shilib bo'lmaydi ramazonda deganligi kunduzi ramazonni ya'ni saharlikda og'iz yopgandan keyin to ochguncha ayoliga qo'shilib bo'lmaydi va baliq yey bo'lmaydi tuxum yeb bo'lmaydi degan gaplar bu noto'g'ri tushunchalar bular allohu alam